Yetti qabr. İkinci qısım. Qori bobo o'lganda qabr kavlamoqchi bo'lganlar talashib urushib ketayozdi. Rajab bilan Azamat boradi. Ular bittadan qabr kavlashgan. Yana 6 ta qabr kavlashlari kerak. Kattalardan Fattohqul bilan Rahmonqul boradi dedi otam uzil kesil qaror qilib. Ammo talabgor va qaroridan norozi bo'lib turganlarni ko'pligini ko'rib qo'shib qo'ydi. To'xtaning o'g'li janjal qilma. Mayli sen ham bora qol. Doimgidek 4 kishi emas, bu gal 5 kishi bo'lib qabristonga jo'nadik. Qabr kavlash bekorga talash bo'lmagan ekan. Bugungi ko'rgan mo'jizamiz oldingisidan-da ziyoda bo'ldi. Lahatning ichi bu gal o'z-o'zidan yorug' bo'lmadi. Ikkita aniq yoritgich qabrni yoritib turdi. Qabr tayyor bo'lganda har birimiz tushib bu ikki chiroqni tomosha qildik. Chiroq ham bo'lmasdi. Ularni ikkita nuqta desak to'g'ri bo'lardi. Ana shu ikkita nuqta lahatning u boshidan bu boshiga o'tib, bir-biri bilan joy almashib o'ynardi. Kichkina projektorchalarga o'xshab lahatning ichini yoritardi. Rahmonqul aka mulla odam edi, u ko'p yig'ladi. Qori bobo olim odam edi. Odamlarga Qur'on va hadis o'rgatardi. Qur'on va hadis ikkisi ikki nurga bo'linib, qori bobomdan oldin tushib olibdi. Jalasoyning erkagi bittasi ham qolmay, ana shu qabrni ko'rib chiqishdi. Kirgan odam bu mo'jizani ko'rib yig'lab chiqar ekan. Otam ham yig'lab chiqdi. Chiqib baland ovozda takbir aytdi va qishloqdoshlarga murojaat qildi. Hoy birodarlar, qaysing o'lmay turib jannatligingni bilay desang, qaysing go'rim yorug' bo'lsin desang, qaysing go'rimda nur o'ynasin desang, qori bobom qilgan ishni qil. Namozingni qoldirma. Qur'on o'qi, hadis o'qi deb murojaat qildilar. Qori bobomning janozasidan keyin masjidimizga odam sig'may qoladigan ayvonda hovlida ham namoz o'qiladigan bo'ldi. Ikkinchi qism tugadi.